Lasetti so'raganlarga 2013, avtomat коробка, tepasida lyuk bor. Bilasizlar, kamdan kam chiqib qoladi. Mashinani ko'ring, sotiladi, akalar. To'rttala balon yangi holatda. Ходовой, amortizator, akam hamma narsasini o'zi uchun qilganlar. Endi sizlarga краска sini aytamiz. Краска si mana shu yerdan darvoza chizgan, mana shu yerdan ketgan. Mana shu yerchasida bor ekan. Mana shu kelib taqalganda mana shuncha joyi краска chasi bor. Qolgan hamma joy ideal. Keling, ko'ring, hamma ma'lumotni qolganlarini akani o'zi bilan gaplashib, savol javobini qilasizlar. Orqada 100 talik metani bor, salonni ko'rsatamiz. Mana sizlar. Avtomatligini aytib o'tdik, akalar. Tepada lyuki bor, avtomat коробка, audio sistema, xo'sh, registratorlar, mijigarlar hammasi beriladi. Bismillah. 185 850 kilometr. Ko'rindi? Ana sizga. Xo'p, ma'lumotlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, akalar, hammasini aytib o'tdik. Narxini akam kelishamiz, ukajon, ustida gaplashamiz. Kelsin, qolgan ma'lumot o'zimiz gaplashib olaveramiz deyishdi. Qiziqqanlar bo'lsa, akam nomerini qoldiraman. Bexijolat gaplashib olaverasizlar. Telefon qilinglar, akam sotamiz ukam deyishgan, keldik nasib bo'lsa. Telefon qilasizlar.